Obunachilarimiz, bugun siz bilan tovuq oyoqchalaridan ajoyib bir taom tayyorlaymiz. Demak, biz tovuq oyoqchalarini sabzavotlar bilan birga mana bunday folga to'shab, duxovkamiz listida pishirib olamiz. Avvalambor qiladigan ishimiz bismillohi rohmanir rohim deb mana tovuq oyoqchalarini terisidan ajratib kesib olamiz, tozalab. Va oyoqchalardan foydalanamiz. Bularni terisidan ajratib kesib olamiz. Tovuqlarimiz tayyor bo'ldi. Orasini mana shunday qilib kesib olamiz. Endi buni olib qo'yamizda, endi kosamizga 4 ta dona chesnok, tuz, kashnich, zira, murch va qizilcha hammasini solaman. Ketidan 4 ta qoshiqda mayonez, 4 ta qoshiqda ketchup solaman. 4 ta qoshiq mayonez solib oldik. Endi ketidan 4 ta qoshiqda ketchup solib olamiz. Barcha narsamizni aralashtirib, bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Mana tayyor massamiz. Endi buni tovug'imiz ustidan solib olamiz, to'kib olamiz. Va hamma joyiga tegguncha aralashtirib qo'yamiz. Mana shu holatda aralashtirib, xolodilligimizdan yarim soatga qo'yib qo'yamiz. Ungacha biz kartoshkalarimizni archib, sabzavotlarimizni to'g'rab olamiz. Endi obunachilarimiz kartoshkalarimizni artib, 4 ga bo'lib taxlab olamiz. Mana obunachilarimiz kartoshkamizni mana shu ko'rinishda oldik. Endi bunga bitta dona bolgarskiy 3-4 ta bo'lak baqlajon solib oldim. Baqlajon bor edi menda. Va bitta piyozni 4 ga bo'lib, orasini mana bunday qilib ochib solamiz piyozlarimizni. Mana shu ko'rinishda solib olamiz. Endi bunga ziravordan foydalanaman. Ziravor, ozgincha tuz, zira va yarim piyola yog' solib olamiz. Buni hammasini aralashtirib olamiz. Mana hurmatli obunachilarim, demak sabzavotlarimni ham, tayyorlagan tovuq oyoqchalarini ham folga to'shab duxovka patnisiga solib oldim. Demak, yuziga ko'rib turganingizdek ozgina kusokchada bular sariyog' qo'ydim va pomidorni 4 ga bo'lib pomidor qo'ydim. Endi mana shu holda 200-220 gradusli pechda 1 soat davomida pishirib olamiz. Mana ko'rib, mana obunachilarimiz, ovqatimiz pishib tayyor bo'ldi. Endi buni bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin. Mana obunachilarimiz, ovqatimiz tayyor bo'ldi.